Afg'on milliy kiyimida saf bo'lib kelayotgan bu yigitlar kuyovlar. Kobuldagi to'yxonada 50 juftlik oila qurdi. Uylanish qiyin bo'lgan Afg'onistonda ommaviy to'y kamxarj yigitlar uchun imkoniyat sifatida ko'riladi. Avvallari Afg'onistonda to'ylar bunday hashamatli binolarda musiqa va raqslar bilan tantanali tarzda o'tkazilardi. Kelin diqqat markazda bo'lardi. Hozir esa kelinlar to'liq hijob kiyishadi va erkaklardan alohida boshqa joyda o'z marosimlarini o'tkazadilar. Tolibon qaytgandan beri to'ylar soddalashdi. Ular raqs va musiqani islomga zid deb taqiqlashgan. So'nggi paytlarda sarf xarajatni kamaytirish uchun ommaviy to'ylar ham yo'lga qo'yilmoqda. G'ur viloyatidan bo'lgan 18 yashar Ruhullo Rizoiy yakka to'y o'tkazishga qurbi yetmaganini aytadi. An'anaviy to'y o'tkazish biz uchun 3600 dollarga tushardi, ammo hozir mana bu to'y atigi 200 dollarga tushadi. Rizoiy ko'chada turli ishlarni bajarib, mardikorlik ortidan kuniga 4 dollarcha pul topadi. Biz ikki tarafdan 35 kishini chaqirdik. Bo'lmasa 300-400 gacha mehmon chaqirishimiz kerak bo'lardi. 50 nafar juftlikning bu ommaviy to'y marosimi Selab jamg'armasi tarafidan tashkil etildi. Yoshlarga sovg'alar ham ulashildi. Bugun ommaviy to'y bo'lmoqda. Bu juftliklarning ayrimlari unashtirilganlardan keyin turmush qurish uchun 6 yil, hattoki 8 yil yoki 12 yildan ortiq ham kutishgan. 16 yil kutgan juftliklar ham bor. Afg'onistonda uylanish oson emas. Yirik, qimmatroq to'ylarda 1000 dan ortiq mehmon chaqiriladi va to'ylarning sarf xarajati 20 ming dollardan oshadi. 3 yildan beri bu kunni kutganman. 3 yil oldin unashtirilgandik. Hozir shu dasturga ishtirok qildik. Rafiqamni ko'rishni sabrsizlik bilan kutyapman. Bu ommaviy to'y uchun 600 juft yosh ariza topshirgan, lekin ulardan faqat 50 juftlik tanlab olingan.